Ertalab bola chaqangizni boqishlik uchun uyingizdan chiqib ketayotganda, agar sizni niyatingiz o'zida bo'lsaki, aytaylik, yana boraman, ishlayman, majbur ekanmanda, endi oilani rahbari, shu bola chaqamni boqishim kerak, majburman deb chiqib ketsangiz, ishlaysiz, pul topasiz, gunoh emas bu. Gunoh emas, pul qildingiz, hammasi joyida. Lekin kelingda shunda niyatni sal o'zgartiraylikda. Aytsangizki, Alloh Qur'onda ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa, erkaklar ayollar ustiga boshliq dedi. Oila rahbari qildi. Alloh meni oilani rahbaridek mas'uliyat bilan yaratib, oilamni ta'minotini mana gardanimga yuklagan ekan. Bugun o'sha vazifamni Alloh uchun bajargani chiqib ketyapman. Alloh menga halol rizq ato qilgin deb chiqib ketsangiz, to borib xizmatingizni qilib, ishingizni qilib kelguncha ham siz ibodatdasiz. Ibodat savobini olasiz.